Lavozimda o'tirgan insonni o'g'lini nikohini o'qiganman. 3 ta videochi kelyapti. 3 ta. Men aytdim, bittangan bo'lasan san yo esdalik bo'lib qolsin. Sanlarga esdalik kerakmi dedim. Kelmadi, turmadi, 3 tomonga turdi. So'rasam kalimani bilmaydi. G'usulni bilmaydi. Kelin undan battar. O'xshatmasdan uchrashmas deydi-ku. Undan battarda kelin ham shu ahvol. Ya katta lavozimdagi odam. Men aytdim, videochiligi shu omonat, agar montajda kesib tashlasalaring shu joyini dedim. Xudoning oldida javob berasanlar. Ko'rsin dedim bu bolani o'stirgan ota-onani. Yig'ladi o'sha odam bir kun, boshini yelkamga qo'yib, men eshak o'stirgan ekanman. O'g'il o'stirdimmi desam, eshak o'stirgan ekanman. O'sha nikohdagi videoni ko'rib yer yorilmadi, yerga kirib ketmadim. Shunaqa ham odam bo'lamanmi deb yig'ladi. Faqat to'qchilikda yashaganda.